Ozgina qo'rqinchliroq boshlandi. Bu o'zi qiziqarli video. Shuning uchun qiziqarliroq boshlaymiz. Mahmudjon, Mahmud! Bugungi videomizda bu qo'q kalla kim? Bu nega Minecraftda bor? Nega buning ismi Herobrine? Buni kim yaratgan? Bu qo'shnimning qizimi degan savollarga javob olamiz. Joylarga yaxshilab o'rnashib olib, yeb ichishga narsalar olib olinglar. Men videoni boshladim. Yo, what's up, nigger? Yo, yo, stop. Mening asosiy kanalimdagi bitta videoyimda bir bola kommentda 10-marta aytishingiz, biz nigger emasmiz deb komment yozib qoldiribdi. Salomlashga ozgina o'zgartirish kiritmasak bo'lmaydi menimcha. Hello. Yo, what's up, oppoqlar? Bugun sizlar bilan mana bu erkak yoki ayolligini aniqlaymiz. Yoki bu amal nechun. Va yana bir yangilik. Shu kanalimizda hali hech qancha video bo'lmay turib 1000 ta obunachi yig'ildi. Buni biza nishonlashimiz kerak. 5 minutdan so'ng. One kiss is all it takes. Yo, yo, bu nishonlash yemadi. Karochi, bir boshdan boshlasak. Bundan bir necha yil oldin. Men tug'ilgan Yo, adashib ketdim. Bu kal nima uchun bu yerda turibdi deysizmi? Agarda shu kal bo'lmaganda sizlar meni ko'rmagan bo'lardinglar. Ha, aytgancha, bu meni dadam emas. 1979-yil. Bekorga men bu yilni eslab o'tmadim. Aynan shu yilda mana shu kal tug'ilgan. Bu kal Notch nomi bilan Minecraftda mashhur bo'lgan inson. Bu kalning Minecraftdagi skini mana bu. Ko'rib turganinglar deb buni ko'plab bomsh deb o'ylaydi. Ammo shu bomsh Minecraftni yaratgan desam nima deysizlar? Yebsan shu gapingga. Kimni lo'q qilyapsan? Minecraftni meni pochcham yaratgan. Jimgina ko'r gijja. Qayerda to'xtagan edik? Ha, aytgancha 1979-yil deganimda sizlar mana buni tushunmanglar. Yordam kuchlar kerak. Meni qo'limdan qon ketyapti, yordam. Meni kiyimim qayerda? Qo'lim uzilib tushdi, bolalar. Qo'limdan qon oqyapti, yordam. Bu paytlar ham oddiy kunlar bo'lgan. Bola, eslatib o'taman, 1979-yilda Minecraft yaratilmagan. Bu payt Minecraft yaratuvchisi tug'ilgan. Endi tug'ilganda roddomda Minecraft yaratmaydi-yu. Minecraft esa ilk bor 2011-yilda dunyo yuzini ko'radi. Mening bir YouTube kanali bor do'stim Telegramda yozib qoldi. Bro, yordamingiz kerak. Men yangi kanal ochdim, birga qilish kerak. Okay, bu mening do'stimligi uchun men nima dedim? Albatta, stop, stop, adashib ketdim. Albatta, ha dedim. Eski kanallarini sotgan ekanlar, yangi kanal ochibdilar. Endi barcha eng zo'r kontentlar shu kanalda chiqariladi. Tezroq o'tib obuna bo'lib qo'ying. Kanalga kirish esa описаниеda turibdi va kommentda. Kommentga kirib kuk yozuvini bossangiz kanalga kirasiz. Hali u kanalda hech qancha video va obunachi yo'q. Kelinglar ularga bir kadan ko'proq obunachi qilib beramiz. Mana menda hali hech qancha video bo'lmay turib bir kadan ko'payib ketdi. Men sizlarga ishonaman, bu kanalni ham bir kadan ko'paytiramiz. O'zimizni temaga qaytsak. Va nihoyat ko'k shim ostidagi Herobrine temasiga ham keldik. Mahmudjon? Minecraft alfa versiya tarqatilgandan so'ng forumdagi foydalanuvchi Herobrine ko'rganini aytdi. Men Minecraftga kirib bir qancha vaqt avval bir kishilik rejim yaratdim. Bla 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 bla. Короче, так cho'zmasdan tushuntiraman. Men boshida sizlarga Minecraft 2011-yilda dunyo yuzini ko'rdi dedim. Lekin alfa versiya undan oldinroq chiqqan. What? Hacker axir Minecraft 2011-yilda chiqarilgan deding-ku deysizlarmi? Ha, o'sha payt noto'g'ri ma'lumot berganman. Hamma gapimga ham ishonaverasizlarmi? Birinchi qoida hech qachon hech kimga ishonma. Barchasi hazil edi, hamma gapim to'g'ri. Короче, так Minecraft 2011-yilda yaratilgan demadim. 2011-yilda dunyo yuzini ko'rgan dedim. Undan oldin esa Minecraft ishlari olib borilayotgan edi. Shoshma, stop. O'zi nima uchun alfa versiyani gapiryapman? Degan savol hozir miyamga kelib qoldi. Birinchi bo'lib Herobrine alfa versiyada ko'rinish bergan. Herobrine'ni ko'rgan birinchi o'yinchi Minecraftga bir kishilik rejimda kirib, daraxt chopayotgan vaqti orqasidan kimdir yurib o'tganini eshitdi. U boshida sigir deb o'yladi. What? Meni o'ylashimcha mana bunday bo'lgan. Shu daraxt chopib olsak, Ha, sigir bo'lsa kerak. Chopamiz, chopamiz. Herobrine'ni ko'rgan odamning gaplariga o'tamiz. Men sigirning terisini shilishga bordim. Lekin u sigir emas edi. Menga ko'k shimlik bir odam qarab turardi. Shundan keyin forumda foydalanuvchi, ya'ni Herobrine'ni birinchi bo'lib ko'rgan odam uning rasm va zapallarini internetga joyladi. Ya'ni mana shu rasm Herobrine eng birinchi bo'lib ko'ringan alfa versiyadagi rasmi bo'ladi. Mahmud! Va hech qancha vaqt o'tmay bu rasmlar mashhurlikka erishadi. Ma'lumotlar uchun Prismaringa rahmat. Kanallar описаниеda bo'lmaydi, o'tishinglar shart emas. Videoga qaytsak. Va bu Herobrine'ni barcha o'yin yaratilayotgan payt qo'shishgan deb o'ylaydi. Lekin Notch buni tan olmaydi va buni hamma virus kabi ko'rib qoladi. Ya'ni Minecraft o'yiniga bu virus kabi qo'shilib qolgan. Aytgancha, shu videomizga 5000 ta layk bo'lsa, men Minecraftdagi boshqa sirli narsani tahlil qilaman. Va yana bir ma'lumotlarga qaraganda, Notchning akasi ham, ukasi ham bo'lmagan. Xuddi hozir mening buvam yoshligida o'lib qolganday gap bo'lyapti. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Shu videomiz tufayli sizlarga ozgincha kayfiyat ulashmoqchi bo'ldim. Videoyimga layk bosing, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Hammaga xayr, oppoqlar.